Assalomu alaykum. 21 aprel kuni Sergeli Moshin bozorida Malibu Captiva har xil kiyalardan ko'rib chiqamiz. Albatta chet turgan akamiz baxtini sog'omon bo'lsin. Like podpiskan bo'lsinglar. Men esa do'stlar Dangal Abdur ko'rsatib o'taman. Like yil probek kraskasi va narxi. Videomizga qotgan bo'lsa, albatta do'stlar sizlardan like'lar kutib qolamiz. Xo'p, bir boshdan sekin boshlaymiz. Assalomu alaykum. Sorento narxi necha pul ekan? 46000 dollar. 46000 Sorento 2022 ekan, 24000 yurgan. Mehmonxonamiz sizlar uchun 75000 dan. Bo'lmasa ko'rib chiqamiz. Ishlaring bilan sizlarga 75000 xonani ko'rsataman. 4 kishi olib keladigan bo'lsalar, endi do'stlar, mana shu xonamiz sizlar uchun 75000 dan. Dushxonasi ko'rib turinglar, xona. Do'stlar, dushxonasi ham hamma sharoitlar bor, do'stlar. Tak. 3,5 litrlik eng quli, do'stlar. Aka, bo'lish qancha qilib berasizlar buni? 45. 45, undan kam yo'qmi? 45 dan kam yo'qmi, aka? Ayana 100 dollar beraman. Ha, 45 dan kam 100 dollar o'tib berar ekan, ko'ringlar, narxlarni tashlab o'tiribman. Bularchi, aka? Trail Blazer. 6,5 ming yurgan, 21. Narxi? 41000. 41000. Qaysi paysi? Eng quli. Eng quli. Ko'ramiz. Rahmat. Captiva narxi necha pul ekan? Assalomu alaykum. 15. Aka, kraskasi tozami dekovini ham? Ha, kraskasi qanaqa, aka? Assalomu alaykum. Kapot krilosida bor, aka. Kapot krilosida bor. Qaysi paysi? Bu 3-chi pays, 3 plus. 3 plus. Koja salon, to'g'rimi? Shunaqa. Tak, 200. Yo, bu 3 litrlik. 3 litrlik. 2018 bashara taqilingan bu. Benzin yuradimi bu? Benzin, benzin. Rasullik 15 taga bor-da. Yo, yo, 13-12 ta. Nechta pul narxi? 16 turimiz, 50 shamiz. 16 dan kami bormi? Kami bor. Kami bor, telefon qilib ro'sar. 16 dan kami bor. Qancha? 15. 15,5 bo'lsa bo'ladi. 15,5 bo'lsa bo'ladigan narxi. Taqadi. Ha. Kraskalarni aytib o'tirdik-ku. Xo'p, rahmat aka. Sog' bo'ling. Nechta bo'lgan narxi kimdan? 800 km yurgan. 800 km yurgan do'stlar, Tracker 2 LTZ Plus. 30 dekabr 2023 800 km turgan. Narx necha pul? 9300. Qancha qilib berasiz? Bo'ladi narx, oxirgi narx. Kelishamiz, ha? Kraskasi tozami, aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 800 km turgan. Premyer, bu birinchi paysiz. I? Rangi qoramı bunu yo dartmon mu? Dartmon bulub. Aka, lekin bilmadim, oqlarni ko'rdim. 18500 ga birinchi paysalar. 18500 ga. Qancha bo'ldi? 0 probek. 0. Endi quramiz, bir kelishamiz. 18500 bo'lsa ekan, nomerni qoldirib qo'ysak. Bo'ladimi 18500 ga baraka qilsa? To'g'ri kelmaydimi? Yo'q, yo'q. Ha, va charchamang, aka. Xo'p, tarshuramiz. Malibu zo'r ekan, narxini bilsak bo'ladimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha pul ekan narxi? 34000 so'ralyapti. 22. 22 34000 so'ralishi. Bolari 33000 berib yuboraman. Diskan zo'rni taqilib turdi. 3,5 ming dollar diskan. 3,5 ming dollar. Diskasi qanday? 6000 7000 xarajat bo'lgan mashinada. Nimalar qo'yilgan 6000 7000 ga? Mana bu diska, spoilerlar, orqalar. Spoilerlar. Mana bu bor 300 dollar mana bu. Brand plonka qilingan, gerbi qo'yilgan. Aha. Xo'p, keling, orqasiga. Oldin batanirovka. Akropov sharigina. U stejlar urilganmi? Stejlar hammasi. Mana bu yonadi. U mana qo'yilgan. Mana. Diska anaqa oti nima deydi? Original diska de, yaxshi. Original. O'zbekistonda bitta. Yo'q. Zakaz kelgan. Hech kim topa olmaydi. Visto. Bitta O'zbekistonda. Kraskasi tozami? Kraskasida pitnosi ham yo'q. Pitnosi ham yo'q. Probegi? Qaysi mashina polirovka qilinmagan ekan? Mana polirovka qilib qo'yishadi-yu. Jimir jimir bo'lib ketdi. Salonlari mana ko'rsa. Probeg qancha ekan? Salonlar 16000. 16000 probeg. 22 dedingiz-a? 20. Qancha endi bo'lish narxi bo'ladi? Oxirgi narxlar? 33 ga beraveraman. 33 ga? Hech narsasi yo'g'ini ham 33000 bo'lish deb turibdi-da. Ha, buni navorati bor. Qancha ekan? Tanishtirib mana video qilmayapsan. Mashinada o'g'il. Mani ovozim tushmayapti. Ovoz tushyapti. Bo'pti aka, sotib yuboramiz. Kamera.
Nomerni aytib qo'ying mana shuncha qiziqqanlarga, lekin navorti zo'rdan qo'ygan ekan do'stlar. Agar navorti bor, mali kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilaversa, qaysi nomer telefon qilsin aka? Sotib olamiz. 95lik 219 219 2299. Aka, yana aytilgan narxdan bir 500 o'tib berasizmi? Sunnat. Yo'q, o'tilmaydi u. Bo'ladi endi. Hech narsasi yo'g'ini ham 33000 bo'ladi. O'zimmi, o'g'limmi mashinasi? Gap yo'q aka, mayli, charchamang, ishingizga omad. Qiziqqan bo'lsa telefon qilaversa do'stlar. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, narxi necha pul ekan? Narxi necha pul ekan? Narxi? Prado Bruzellik tarif do'stlar. Assalomu alaykum, Bruzellik tarif narxi necha pul ekan aka? Aka, narxini bilsak bo'ladimi, narxini? Narxini. Yo'q, yo'q. Hali so'roq. Xo'p, ko'rib chiqamiz. Malibu narxi necha pul ekan? Assalomu alaykum. 6000 bo'lsa beraman. Yili necha? 22. 22 26000 a? Probegi? Probegi 20000. 20000 probeg. Kraska? Top toza. Ko'rib chiqamiz. Dalsin. Sorento? Sorento. O'tgan safar qo'ydim sen. O'tgan safar, ha? Telefon bo'ldimi? Telefon qo'yib chiqdim. Xo'p. Assalomu alaykum. Necha pul ekan mali bu narxi? 30000. Yili necha ekan? 19. 30000 probegi? 0 probeg. Siz nimami? Так, atmosferni? Qancha bo'lish ekan? 30000. Kamyonmi? 30000. Filentra. Assalomu alaykum. Necha pul ekan Captiva narxi? Yaxshimiz aka, siz yaxshimisiz? 19.5. Yili? 18. 18 probegi 128000 yurgan. 128. Kraska bitta bagaj. Bitta bagajda kraskasi bor. Nechta pul bo'lsa aka? 19500. 19500 do'stlar. Mayli aka, rahmat. Xo'p. Tomonga o'taylik qani. Seltz narxi nechta pul ekan? Assalomu alaykum. Salomat. Narxi necha pul ekan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qancha? 18. 18 Xitoymi? Nomer. Xitoy variant 18000 dollar. Qancha probeg aka? Men chiqmayman. Men olmayman, xodimman. Narx 18000, yo, probegi 40000, narxi 18000 dollar. Ha, probegi 40. Kraska? Kraska yo'q, toza 22 salondan chiqqan. 21 tex pasport. Qancha bo'lsa aka? Bo'lishi 18 da ham. Bozor so'rayaptingiz? Ha, bozor. 17-24 ga bermadi. Ha, 17-24 ga bermadi. Rahmat aka. Xo'p, charchamang. Dal shuramiz. Ketaver. Uyinga ketaver. BYD Song L. Narxi necha pul ekan? Kimdan ekan? Shu bilan birga hozir ko'chaga chiqib dehqonlar qatoriga o'tamiz va dehqonlardan ham chiqarib o'tish harakat qilamiz. Mana Malibu'ni so'rab ko'ramiz qani. Assalomu alaykum, narxini bilsak bo'ladimi aka? Narxi necha pul ekan aka, bilsak bo'ladimi? 31.5 aka. Yili necha aka? 31.5. 21 22. Ha, kraska? Yo'q, mashina 7000 tur. 7000? Atmosferni? Yo'q, premier, turbina. Premier, turbina. Ular ham reklama qiling. Ha, arzon aka, arzon bo'lsa nomerlar qo'yamiz, o'sha narxlar so'rayman, agar qimmatroq chiqadigan bo'lsa. Ko'pchilik ko'pchilik so'kishyapti-da. Ey, bekor urding, olib ketaman men uni. Tamam, tamam, bitaman. Qanchaga bo'lishi? Bu 31000 bo'lish. 31000? Ha, 2020. 21'e 22 kuzur tuttu. Ha, 21 22. Turbina motor ha. Lük panoram ne? Arzonda ne şöyle yapmadın Malibu'nu? Arzona ile 24 yani. 24? 24 yarım buluş. 24 yarım.
Rahmat aka. Xo'p. Ha, brat, assalomu alaykum. Nima qilyapsiz? Chay qilyapsiz. Chaching yaxshimi? Chay qilyapsiz. Ko'proq sipe, chimchuq desib. Nech pul narxi aka? Ha? Narxi nech pul ekan? Buni 23000 deb beraman. Yili? 2018-yil 2-4 atmosferni. Kraskalar tozami? Bittagina petnochasi bor. Qaysi tomonda? O'ng taraf kalinkachasida bor. Mana, mashin dehqondagi, men bozorda chayqayapmiz, ko'rib turibsiz. Kayf qilib, ha? Ha, kayf qilib. Ana. Qancha bo'lish aka? 23 ming aka, bunaqasi bozorga-yu. Buna narxga. Buna 46 ming yurgan halol probek. Qolni. Mana ko'rib turibsiz, mana yigitlar mehnatda. Turdi qon odam aka. Mana. Yigitlar chayqayapti. Ko'rinadi do'stlar. Joyingiz aniq. Ko'pchilik biladi bu joyda? Ha, ko'pchilik meni ham taniydi. Trekdagi mana. Obrat aytdi mana ham o'tdi. O'zaro qo'yinglar. Ha, shu bratni olib kelaverasiz. Mana aka, kelinglar. Dehqon mashinasi. Charchamang, ishga omad. Xo'p. Captiva so'raganlarim bor. Aka, Captiva narxi nech bo'lar ekan? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar? Buning narxi nech bo'lar ekan? 26 000. Yangimi bular? Yili? 18. Probega qanaqa bo'ladi? Hozir eng arzon Captiva nech pul bo'lyapti? Arzoni bor aka, 17-18 ming ham bor, bular Captiva emas, shuni olgandan keyin 4-5 ming. Yaxshi Captiva olish uchun nech pul olsa bo'ladi? Yaxshi Captiva 24. 24, 2018. 2018da bo'ladi o'zi oxiri 4. 4, oxiri. Yaxshi aka, charchamang. Nechi bo'ldi Abdulloh? Ha? 12. Xurshid Abzo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tuzumsiz? Qaytadasiz. Like bosyapsizmi aka? Ha, конечно. Like bosma ko'rsatgan, bu nima deb qo'ygan aka? Bosinglar like. Nega bosmaysiz? Obuna bo'lmay ko'rayotganlar. Shuncha obzor qilib berasiz. Sizga ham charchamang. Mali bu narxi nechi pul ekan? Kimdan mali bu? Mali bu kimdan? 26 ming. 21 22 larga bormi aka? 21 22 minglarga. Yo'q ha. Bunaqa narxda yo'q. Xo'p. Qaysi birdan? Captiva bor, Malibu bor do'stlar. Lekin Assalomu alaykum. Narxini bilsak bo'ladimi? Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Narxini nech bo'lgan bu Malibuni? 300. Ha, shunday. Narxini aytmayapsiz-ku aka? Narxini ayting. Narxni o'zingiz qo'yasiz. 25. Yili necha? 18, 30 ming yurgan. Bay, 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 bay. Shu 21, 22 larga yo'qmi aka narxi? Bo'lishimi? Shu bizaga 21, 23 ga? Ko'rinadi bo'lsa 23 ga atmosferni motori? 30 ming yurgan, toza yurgan mashina. Shu akamiz qatoriga kelaverasizlar. Charchamang aka. Do'stlar, maqsad bu yerda nomerini qoldirmayapman. Maqsad bitta. Sergeli mashina bozorida bir narxlar ko'rinadi degan maqsad chiqarib o'tiribman. Agar arzon aytadigan, haqiqatdan arzon qilib beradigan bo'lsa, nomerlarni qoldiraman. Lekin hozir arzondan chiqishi qiyinroq bo'lyapti. Assalomu alaykum ukajonim. Qaraysiz, xonadoratingizmi? Sog' salomatmisiz? Ha, bizning kanalda eng arzonlari bo'lishi kerak. Shu bois faqat bitta insondan aralash. Hammadan chiqarib o'taman. Xudo xolasa, davom inshaalloh. Xo'p, bes probek oq kobalt. Tak. Style. Kepsizlar avvalo. Yurtimiz, elimiz, xalqimiz hamma yo'q sog'lik omonligini bersin. Chunki masalan hammamiz xursandchilik uchun, yaxshi yashash uchun harakat qilamiz-da. Allohim hammamizga haloldan bersin. Rahmat. Sağ olun. Hadi bana bir probek de olsuz. Bana 20 bir haftalıyım hoşuna. Aha. Bu... Bakalım.
yürümeyken. Kengan takoyalık. Aha. Aha. Yürümeyken. Kuruşuz mümkün. Salondan doğru geldi. Bir hafta oldu organımda. Sayda. Yok, bu Yevre variantı. Fakat arkası aynı gibi misrafka. İkitesi. Doğrusunu yapış gerekti. Yani style deyip durup notor düşünce bulmazdık gerek. Bende iki tane mazırlar var. Expert ne variant bu? Neç bin arka? Bunu böyle degen arka 13.5 bin'e vereme. 13.500 bin. Aha. Bazarda style ne kadar neç bin buraya? 13.600 satıyoruz. 13.600. Var mı sizden? Yok, hazır bende style'ımın başka rengi var. Zeus rengim. Akımı yok. Ak satılıp getirip kaldı. Siz daha az 5 bin arka tapışın mı? Ha, ben iki kere kuru orayla. Bak orası. Ma trekerdan yana bir ko'p boshlab bering. Trekerni ko'rsataylik. O, hal turdi u. Hal ham turibdi trekerim. Shuni egasi qatdandir kelish kerak. Kutyotimiz. Skitka, skitka. Yo, endi 17 ming sotsak o'shanda ham ziyon qilamiz 500 dollar. Ha. 16 ming yurgan. 16 ming yurgan. Ha, unaqa idealni holati o'z bozorda ham yo'q. Juda ham zo'r holatdagi mashina. Qancha qilsa beramiz? Biz 17 ming dollar bo'lsa beramiz. O'tkazar kelganmiz 17 ming turadi. Bo'ladi degani gapirganman. O'shanda hali sizga hisobda to'g'ri kelmay qoladi-ku. Mayli, endi o'shanda ham ziyon qilsam 17.5 degandan ko'ra 17 mingga sotsam puli bo'shaydi. Gentra pulida. Ha, bitta Gentra puliga. Xo'p. Bu endi mana yana Cobalt'ni ko'rasizlar. Zeus rangi. Zeus rangda avtomat 300 ABS o'sha siz aytgan style varianti. Bunga 350 dollar xarajat qilib qo'yilgan. Mana kelib ukamni hozir akiklarni olib kelarlar, ko'rasizlar. Monitor qo'yilgan. Monitor, avtoregistrator, cruise control, magnitofonlarni, kulchpat-kulchani paspalar bo'lishi, poliklar solingan. 450 ming so'mlik nikllar qo'yildi eshiklariga. 350 dollar xarajat qilib qo'yildi mashinaga. Nech pul deysan? Buni bo'ladiganda 13.5. 13.5 ming. 13.5 ming bo'ladi. 350 dollar qo'ygan narsadan chiqazib olsa 13.150 dollarga olgan bo'ladi. Kelishir, kechirasiz yana ozmas? Yo'q, normal narx hozir. Bizga buni qoplamaydi ham bu narsani. Hozir unaqa arzon berib oladigan bo'lsak, qoplab nima qilsam, duo oling. Duo albatta olding, duo albatta. Keyingilarda qoplab ketaman. Yo'q, tirchilik qilish kerak, oila boqish kerak. Bizda yolg'on gap yo'q. Boshqalarga o'xshab bank orqali sotaman deb turib, bankda tiqib yuborish niyatim yo'q. Chunki ular bankda mashinani narxini past qilishyaptida, bankdan 3-4 so'm ko'p olishyapti. Unaqa o'yin qilish kerak emas. To'g'ri ishlash kerak. Xolasi bank qildi deysa, bemalol bank o'zlari topishaversa, men qo'l qo'yib beraveraman. Kartochkam pul tushib berishaveradi. Men aralashmayman ham даже bankga. Shunaqa bo'ladi. Yana hozir yana bitta variantim bor. Ana yana bir Gentra'ni ko'rsatib o'tib ketamiz. Aha. Mo'jali oldin ham ko'rsatgan Gentra'mız. Bu ishlar redline qo'yilgan. Redline juda zo'r mashina. Ichini ham eshiklarni oching, ko'ring. 3.5 ming dollar xarajat qilingan mashinaga. Tak, akvafritlar qilingan, rul, Porsche 300 dollarlik, magnitofon, apparaturaning o'zi 1000 dollardan yuqori. Orqada sambuferlargacha bor. Ishlari qizil qilingan, ishlari svetlari qizil yonadi, oyoqlar tagi ham, eshiklari ham, monitorli ekranlar ham. Monitorlar ham hammas qizil yonadi. Mana yo'q ko'rsataman, agar xolasi yana. Пожалуйста, не забудьте пристегнуть ремень безопасности. Фон, аппаратура ham qizil yonadi. Mana tablolari. Hatto mana shu ekranlar hammas yonadi. Nech pul narxi? Buni narxi 14 ming dollar. Bitta diska baloni o'zi 1000 dollar turadi. Mana baloni o'zi 1000 dollar. Aha. 35 ming yurdi. Qishki, yozgi, kuzgi poliklargacha zapaskalar tushmagan. Uzlitrlar bor, yaxshi kolonka, bazaviy kolonkalar bor. Bu yoqqa yana o'tamiz. Aylanib keling. Kraskasi? Kraskasi toza 100%, bitta qo'l mashina. Avtoregistrator bor. Antiradar bor qimmatidan. 250 dollarlik. Antiradar o'zi 250 dollar turadi.
Nechta beramiz endi? 14000. 14000 beramiz. Chunki mashinani hozir buni anaqa maqtash emas. 3,5 ming dollar xarajat qilingan bo'lsa, pusta o'zini 20 yil 35 ming yurgan mashinani 11,5 ming dollar turadi. O'zim deganda bozorda. Ha siz apparatura boshqasi biz 3,5 ming hisoblaymiz, 2,5 ming dollar hisoblaymiz. Ishlatganimiz hisobiga. Lekin balon diskalar hammasi yangi qo'yilgan. Yaqinda qo'yildi. Telefon qilaversam nomer? Nomer shu mana ko'rsataman. Oynalar ham tonirovkalar hammasi 2 qavat qo'yilgan. Solsa zashitalari bor. Shu nomerim o'zgargani yo'q. Hali ham o'sha nomerim. O'rtoqlar 90956-0766 94-633-03 Telefon qilaverasizlar. Aha. Sizga omad. Rahmat, sog' bo'linglar. Sizlarga ham omad tilayman. Boringlarga shukr. Bozorimizni ko'rsatib beribsizlar. Mana buni qana olmaysizmi? Gaplashadiganimiz. Hop ketib qolmasin, keyin keyin gapiraversa ham ish beradi. Shu gap, do'stlar. Nima deymiz? Charchamanglar. Yaxshi kunda ko'rsuncha. Sog'omon bo'linglar, do'stlar. Xo'p do'stlar, bugungi video azonchilardan iboratdi. Qo'ldan kelgancha sizlarga narxlarni tashirib o'tdim. Qisqacha video bo'lsa, qo'ldan kelgancha bo'ldi. Hammani xudo xolisi yana yakshanba kutib qolamiz. Like botkaga bosganingiz uchun rahmat. Qo'llab-quvvatlanglar. Men esa inamarklar qatori tushib, inamarklar narxlarni chiqarib o'taman. Hammaga omad, sog' bo'linglar.